Psoriaz ko'pchilikda avvalo boshdan boshlanadi. Boshida qichishishlar, o'sha qayizg'oqqa o'xshash qipqismon terilar to'kilib tushishi bilan ko'pchilik qayizg'oqqa yo'yadi, shampunlarni almashtirish yoki protsivoperxitni shampunlardan foydalanadi. Keyin asta-sekinlik bilan kasallik rivojlangan sari tirseklarda, bo'g'imlarda, tizzalarda namoyon bo'ladi va uje sekin-asta butun badanga toshishi boshlaydi. Va psoriaz bilan kasallangan bemorlar bora-bora kasallik rivojlangan sari ularni ichki organlarida ham og'riqlar sezishni boshlaydi. Buni ko'pchilik tushunmasligi mumkin, lekin bu o'sha psoriazning alomatlari va ko'p tarqaladigan eng xavfli alomatlardan biri psoriastический artrit. Bu o'sha bo'g'imlarda, ayniqsa mayda bo'g'imlarda artrit holatini keltirib chiqaradi. Bu uje kasallikning og'ir formalaridan biri. Borgan sari mayda bo'g'imlar, ya'ni barmoqlarimiz, oyoq qo'llarimizda barmoqlar qiyshayib, xuddi poliartrit alomat bergani kabi, bu ham o'sha deformatsiyalarga olib keladi. Yurishlarda, bo'g'imlarda og'riqlar borgan sari insonni xatti-harakatlarda qiyinlashuv holatlari ham keltirib chiqaradi. Bu o'sha psoriazning oxirgi eng og'ir oqibatlari desek bo'ladi. Psoriazda statistika bo'yicha o'sha 6 oydan 2 yilgacha davomida eng uzoq davolangani bu o'sha apiterapiya yo'nalishida statistikasida 5 yilgacha davolangan holatlar bo'lgan. Ko'pchilik bemorlar aytadi, garantiya berasizmi? Bormi garantiyalar deydi. Garantiya so'ralsa, u insonlarga nima deb javob beradi? Garantiya so'raydi hamma. Hozir bu urf-odatiy savol bo'lib qolgan. Bu har bir bemor, har bir shifokorga beriladigan savollar. Qachon garantiya beradi shifokor? Aytilgan o'sha instruksiyaga rioya qilsa bemor. Buning ichida masalan psoriazni oladigan bo'lsak, parhez birinchi o'rinda turadi, parhezlar. Uni shifokor o'zi sekin uni ratsionlarini o'rgatadi. Agar shunga rioya qilsa va davolanish kurslarini o'z vaqtida kelib olsa, doimiy ravishda, masalan, 2 yil muddat qo'yildimi, uni holatidan kelib chiqib, o'sha 2 yil davomida har bir kursini shifokor chaqiradi o'zi klinika, masalan, sizni davolanadigan kursingiz keldi, kelib davolaning. O'sha paytida vaqtida olsa, aytilgan o'sha sog'lom turmush tarziga amal qiladigan bo'lsa, stresslardan o'zini olib qocha olsa, chunki bu nervni sistema, baribir psoriaz nervni sistemaga ta'sir qiladi, tizimli kasallik bu. Mana shu shifokor bergan ko'rsatmalariga amal qilsa, o'z vaqtida to'g'ri amal qilsa, albatta garantiya bor. Если у вас имеются эти заболевания, обращайтесь к нам в клинику, мы поможем вам избавиться от них. Наш адрес: город Ташкент, Сергели 7А, улица Турсунзады, строение 101. Ориентир 3-я станция метро. Наш телефон: код 99 402 1504.